А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем Kobra тем, chiqdi. кто проходили Ona! его мимо. Atigi 10 yil maza qilib yashadim a. Ona! O, yig'lama, erkak bu. Sog'inib ketdim. Onajonim. Obro'yimni to'kmalaring. Ketdikmi? Tezroq ketaylik shu yerdan, yur, ovozingni o'chir. Zonani o'zgartirib tashlabsizlar-ku. Ha, bultur remont qiluvdik. Ey, nima qilyapsan? O'rganib qolibman. Ey. G'itirlatib nima qilyapsan? Man baribir bu yerdan chiqib ketaman. Voy, ana eshik, chiqib ket. Uy yaqinda remont qilganmiz-ku. Man uydaman-ku. Ha, uydasan-ku. Man uydaman-ku. Ha, uydasan. Yot, uxla. Nima shuni ertaroq aytmaysiz? Ona, egasi bilib qolsa-chi? O'lgan odam nimani biladi? Nima? Hazillashdim, montajni yoqmagin. Dovdir. Yur oldimga tush. Nima qilib qamalgan o'zi? Piramida qilib, odamlarning pulini olib, qaytarib bermagan. Voy o'lmasa. Sallamani g'iybat qilyapsanlarmi? Uchta shaqildoq, basharangni qaragin, jokker bo'lyapsan-ku. Men 10 yil o'tirib chiqqanman. Sanlar uchun yana 5 yil жалко emas, tushundingmi? Toat qilingni. O'zlaring asralaring. Kasal bo'lmalaring. Validzot. Король bilan bosaman. Kerak bo'lsa tuzam bor. Ko'tardim. Menda ikkita pagon sizga, ona. Yur. Yurdimi? Bu yoqqa yur. Ada xotiningizni oling. Menga nima deysan? Men ko'tardim u. Ko'tarish kerak edi. Voy, nima bu? Bu Bavi ona, yangi порошок. Buncha zo'r narsa kirlarni dog'iga qo'shib, qo'limdagi tatuirovkani ham ketkazib yubordi-ku. Ha, shunaqa yaxshi oqartiradi. Ay, men bitta cho'milib chiqay. Unga cho'milib bo'lmaydi, ona. Ariqlarida suvlar oqib ketibdi. Netay erimda ham mo'ylov bitibdi. Eh, dunyo bunchalar zolimsan ey. Bolamni ham bo'yi o'sib ketibdi. Ay, yoram bu yoq. Bo'ldi, men boshqacha O'tiring. Oxirigacha eshitasiz, yangisi bor. Lay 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 lay, I got you.